Qaranglar, qanaqa chiroyli mani bolalarim. Oltita bolam bor shunaqa. Asal bir-biridan. Egizagim bor. Keyin Alixonim, Umarxon, Faridaxon, Gulrayxon. Uchta o'g'il, uchta qizim bor. Shularga bir xil qilib kiyim zakaz qildim. Bir pasda sifatli kiyimlarni yetkazib berishdi. Rahmat kattakon. Главный sichi, menga rosa yoqdi. Mana ichi astarli. Men o'zim chevar dizayner bo'lganim uchun har bitta choklariga, sifatiga e'tibor qarataman. И тем более bolalarga, qanaqa desam, havo o'tkazadigan yaxshisi bo'lishi kerak va hamyonbop bo'lsa, undan ham zo'r. Sababi bolalar tez katta bo'lib ketishadi yoki kir qilishadi. Tez alishtiramiz kiyimlarni и bir xil kiyintiramiz. Вот, qayerdan olganimni sizlarga отметка qilib qo'yaman. Обязательно kirib ko'ringlar, chunki man o'zim shulardan oldim va, nima desam, iymonim komil bo'ldi, что zo'rligiga, rosayam качественный. Hozir sizlarga ichlarini ham ko'rsataman. Qarashini qaranglar buni. Ichini qaranglar buni. Ichini ko'rsataylik, Umarik. Umarik, ichini ko'rsataylik. Mana qaranglar. Ichlari ham mana sifatli, o'sha astardan qilingan. Judayam качественный. Voy, vo. Xullas, bitta kirib ko'rsanglar, ham hamyonbop, ham sifatli kiyimlar bor. Shunaqa chiroyli bo'lib, endi Xudo xolisa Umarxonni tug'ilgan kunlarini o'tkazamiz tez kunlarda. Bu akam o'g'illari, bu Asiyaxon ukamni qizi, qolgani mani qizlarim. Yana shuncha bolangiz bor ekan demanglar. Shuncha bolam bo'lsa ham mayli lekin, to'g'rimi? Mana mana shu bilan birgalikda. Qani sani? Achom qilayman. Gulmirichkam mani. Gulmirani Asiya qizi, ol Asiyani. Shunaqa, azizlarim, kirib bitta ko'ringlar, juda ham sifatli ekan kiyimlar. Menga rosa yoqdi. Yarashganmi, qaranglar. Asal turibdi. Необычный kiyimlar ekan. De, rahmat kattakon, baraka toping. Nima deysan? Biz ishxonadamiz qizim bilan. U yoqda dars bo'lyapti. Ra'no koptochalarni olib kelgan qizim. Olib bering endi. Xo'p, mana. Оранжевый. Sabz rangda. Otib yuborib olib bering deydi. Mana, mana kopto, yashil koptoni olgin. Yashil koptoni ol, yashilni. Ha, ol. Oy, молодец. Oy. Menga bering, qizim. U malina rang. Ol. Oling, oling. Ha. Ol o'zing. Salom. Kecha adasiga oldirgan shu koptolarni. Olib bering, ada, deydi. Mana, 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 Ra'no. Mana. Mana. Urre!